bu pol sinib ketmasmikin degan savol tug'iladi. Albatta sinmaydi, agarda mamnaqlar kamroq sakrasa. Rost sakradi bundan oldin. Ha, haqiqatan xuddi bir kosmik kapsulada yurgandek yuribmiz. Ushbu tele minoraning shaklidagi mana shunday baklashkada agarda oddiy suv olmoqchi bo'lsangiz, uni narxi roparasa 1 dollar. 34 kilo. Yupiterdacha. Voy, bu 208 kilo bo'lgan bo'lardim. Do'stlar, Yupiter sayyorasiga hali beraman bormayman. Keyingisi Saturn. Voy, buru 1.5 kilo bo'lar ekanman. Agarda Saturn sayyorasida bo'lsam. Toshkent shahridagi tele minora ham mana shu yerda. Mana rasmi bor. Eng tepa qavatga kirasiz. Bu yerning nomi kosmik kapsula. Yuvilmagan va iflos tarzda turgan oynalar. Har bir megapolisda o'ziga yarasha tashrif qog'ozi bor. Masalan, men yashaydigan Nyu-Yorkda bu Ozodlik haykali. Uni hazlashib Ostepa deb chaqiramiz. Bundan oldin istib bilan borgan biz San-Fransisko shahrida esa bu The Golden Gate Bridge, ya'ni oltin darvoza ko'priga. Lekin Shanghai'da bunday joy. Bu siz ko'rib turgan Shanghai tele minorasi hisoblanadi. Aynan bu tele minora butun yer sayyorasida binolar ichida emas, balki tele minora ichida o'zini balandligi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi, chunki u 468 metrdan iborat. 1994-yilda qurilgan edi. Shanghai tele minorasini aynan mana shu joyida sizlar bemalol oynadan qilingan polni ham ko'rishingiz mumkin. Va 259 metrli tepalikdan butun shaharni mazza qilib xohlasanglar o'tirib, xohlasanglar menga o'xshab xuddi katta xolilarning uyiga kirib yotib olgandek, mana shu tarzda yotib olib ham tomosha qilishinglar mumkin. Aytgancha, bu pol sinib ketmasmikin degan savol tug'iladi. Albatta sinmaydi, agarda mamnaqlar kamroq sakrasa. Rost sakradi bundan oldin. Va albatta bu yerda agarda 2 tonnadan ko'proq bo'lgan yuk bo'lsa, bu pol chidamasligi kerak. Umid qilaman, bu pol hali ancha chidaydi va menga o'xshagan turistlar hali bu yerga ko'p marotaba keladi. Qarang, butun shaharni mana shu yerdan turib tomosha qilish baribir boshqacha. Ayniqsa sizning pastingizda mana shunday tarzda 259 metrli tepalik bo'lsa, bizga va sizga bunday tepalik qo'rqinchlik bo'lmasligi kerak, chunki bundan oldin men sizlarga eshikni ko'rsatib bergandim. Qolaversa Yaponiyadagi tele minorani va Nyu-Yorkdagi Empire State Buildingni ko'rsatib berganman. Toshkentdagi tele minorani ko'rsatib berganman. Va umid qilaman, bu tepalik xuddi menga o'xshab sizlarga qanaqa menga o'xshab unchalik qanaqa qo'rqinchlik bo'lmagan bo'lsa, sizlarga unchalik qo'rqinchlik emas deb o'ylayman. Yoki qo'rqinchlikmi? Iltimos, javoblarni ushbu videoning tagida izoh tarzida qoldiringlar. Kelishdingmi? Demak, butun shaharni mazza qilib birgalikda tomosha qilamiz. Demak, eng birinchi dumaloqqa biz chiqdik. Bu yerdan butun Shanghai shahrini 263 metrli balandlikdan tomosha qilish mumkin. Marhamat. Shanghaida bez gaz suv olmoqchi bo'lsanglar, 2 sent turadi. Lekin Shanghai tele minorasiga chiqib ushbu tele minoraning shaklidagi mana shunday baklashkada agarda oddiy suv olmoqchi bo'lsangiz, uni narxi roparasa 1 dollar. G'oya juda ham zo'r. Barimcha biz Toshkent tele minorasida ishlaydiganlarga bu yaxshi lifehack. Aytgancha, lifehacklardan sizlarga. Avvalambor, bu yerga kirish 28 dollar odam boshiga va
Bu yerde navbatlar juda ham katta bo'ladi. Harakat qilinglar ertalabdan soat 9 dan kelishga bizga o'xshab, shunda navbatlarga turmaysizlar. Va bu yerda mana shunda suvenirlar juda ham ko'p. Bunday suvenirlarni bu yerda olmaslikni men tavsiya qilaman, chunki bu yerda 3 barobar, 4 barobar qimmat. Pastdagi bozorlarda arzonroq va xuddi shu sifatida mana shunday suvenirlarni sotib olishingiz mumkin. Videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Toshkent shahridagi Tele minora ham mana shu yerda. Mana rasmi bor. 375 metr balandligi va demak, bu yerda mana dunyoning eng baland o'sha Tele minoralarining ichida har birini rasmlar bu yerda ko'rsatilgan. Mana Berlindagisi masalan alohida ko'rsatilgan Eiffel minorasi mana va o'shalarning ichida Toshkentniki ham mana ko'rsatilgan. Nima uchun bunaqa chetda? Savol Shanghai Tele minorasini xodimlarga. Menga Shanghai Tele minorasi juda ham yoqdi, lekin bitta joyi unchalik yoqmadi. Bu ham bo'lsa, balkim kamera orqali unchalik ko'rinmasa kerak, lekin bu yerda kiyim paytingizda bu narsani juda ham yaxshi sezasizlar va ko'rasizlar. Bu yuvilmagan va iflos tarzda turgan oynalar. Odam boshiga 28 dollardan to'lanadi. Har yili 5 milliondan 7 milliongacha turistlar bu yerga keladi. Shuncha pul. Men kimdir pulni hisoblamoqchi emasman, lekin ba'zida bu oynalarni yuvib tursa, menimcha savob bo'ladi. Va aynan shu joyi menga ushbu terminalni yoqmadi. Sizgacha nima deb o'ylaysiz? Qanchalik muhim aynan mana shu oynalarni tez-tez artib yuvib turish. Javoblarni ushbu videodagida izoh tarzida kutib qolaman. Qo'shimcha tarzda 14 dollar to'laydigan bo'lsangiz, eng tepa qavatga kirasiz. Bu yerning nomi Cosmic Capsula. Bu yerdan turib xuddi kosmosni tomosha qilgandek maza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Mana bunda videolar bilan birgalikda. Yo, bo'lmas. Bu yerda esa tarozilar. Agarda men biz hozirda yer sayyorasidamiz va hozirgi bitta davlat sirini aytishga to'g'ri keladi. Vazn nima? Mana turdim va vaznim deyarli mana 91 kilo ekan. Lekin agarda men mana shu vazn bilan deylik Merkuriy sayyorasida bo'lganimda unda qancha og'irligi bo'lardi? Marhamat. Bu Merkuriyda yashash kerak ekan. Qaranglar, 34 kilo bo'lardi. Agarda Venerada bo'lganimda-chi? 82 kilo. Yo, buni emas. Mars sayyorasida bo'lganimda-chi? 34 kilo. Yupiterda-chi? Voy, 208 kilo bo'lgan bo'lardim. Do'stlar, Yupiter sayyorasiga hali beriman bormayman. Keyingisi Saturn. Voy, buru 1.5 kilo bo'lar ekanman. Agarda Saturn sayyorasida bo'lsam, Uranda. Voy, Uran yaxshi ekan. 79 kilo bo'lar ekan. Yaxshi. Neptunda bo'lmasam. Neptunga bormayman. 100 kilo bo'lar ekan. Agarda Neptunga borsam. Demak, eng zo'ri bu albatta o'zimizning ona yer sayyorasi va undan keyin Uran sayyorasi. Ana o'sha yerda og'irligimiz deyarli bir xil ekan. Davom etamiz. Ha, haqiqatan xuddi bir kosmik kapsulada yurgandek yuribmiz. $14 agarda qo'shimcha bo'lsa, bu yerga kirishman, maslahat beraman. Endi esa tepaga chiqamiz, ketdik. Xo'sh, 351 metr tepalikda bu joy. Bu joydan turib qana qilib biz butun Shanghayni tomosha qilishimiz mumkin? Tepaga ketdik. Ha, mana marhamat. 351 metrli tepalikdan Shanghayni shu yerdan turib tomosha qilishingiz mumkin.
Umid qilaman, bu video sizlarga yoqdi. Hurmatli do'stlar, agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rib ketsin. Faqatgina dislayklarni bosmagan holda, agar haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videodagi uchamiz va u yerda qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqa bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqchani rasmiy ham bor. Agar uni ham bosib qo'ydigan bo'lsangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nimamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Shanghai terminalida ko'rishganda, ko'rishguncha.